digital oxşamasa virtual da işit qılaman düşünürsənmi deyəmən? Ağdan bağdan bağda pul pulu topadı, ahmaq ketmon çapadı deyib oturaman maşin. Bu burada bu oxşamay qalsa real, real oxşamasa virtual şunaqa. Patrışında bu tür ama bu hüküm ne vardı sadısın gaz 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 kim açmış? Ha, akıl diyeyim ben doğrudan bu tabora. Kanesine. İşte hala bu zaman ne ki? Diye aç koymayım. Ya doğru. Yapma ha. Ya doğru. Çok yapma. Ha? Ya doğru. Çok yapma bu zaman. Ham boqaman ham qoqaman qoqqandayam qana qoqaman deyman deb qilaman ikki marta deb qila aq aylantiraman deb qila ikki marta baq aylantiraman qo'llar tepada o'zim ikki marta munda ikki marta munda qilaman o'zi bola oqib ketaveradi deyman tushunyapsizmi deyman tushunyapsizmi haliyam tushunmayapsizmi deb qatidan keyin ketdi zavesho'ni oqtaryapti hunarlaring ko'pda sizlar makillab qoldi makillab arqam qichishgan yo'q qizim kelib quchoqlab o'pib ketyapti maylimi o'psa maylimi qizimjuma bu olmacha nima qiladi hayotda beraman bitta savol keldi mana qiz bolani olmachasi boru biz ayol qilamiz boru ichi qop qora ko'rasizmi yo chiroq коричневый цветini yaxshi ko'rasizmi qaysini yaxshi ko'rasizmi qorasinimi ichi коричневыйсинimi unda bo'ldi siznikima maniki oppoq bo'ldi siznikima qoraymagan bo'lmasam bu menim aytib bering ambor anaqa ambor qarab turing temaga tushuning qo'limga qarab turing qarang anaqa ambor mana yopiq mana chiqib turadi ichasi mana tushunyapsizmi temani shu chiroyligimi yo mana shapalar bo'lib chiqib turgani qaysi mana buni chiroylimi yo mani chiroyli tanlaymiz bunisi manga bunisi ham yoqadi nimaga desan tilim bor tilim deyin deb lablaringizni qitiqlab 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 qilib tortib sezamda demak tushunyapsizmi demak maniki ekan tushunyapsizmi demak demak tushundingizmi gap tagida gap bor sekin o'tkazib ketyapman tepa yo'ldiyu pas bo'lmadi chichasi munini yaxshi ko'rar ekan man keldi to'g'ri mayaq kelmayapti mos bag'ni ham mos qilishim kerak hozir hozir operatsiya qilsam shunday kelsa o'shanda to'g'ri kelamiz bir birimizga tushunyapsizmi tena to'g'ri keltirib olamiz desa
сіздерге қанақа? Сізге қанақа екен? Йо, түшінеп па? Тоқта кетеді қанақа? Нет, сантиметр бар. Тілезі үші үшілемеем де юрмала. Тілезі үші. Юшым ма дезінде чықарсыз өзі білат тіл. Үшілей болса, ұша бола яқшы яреді тілі қаракетті кекелі. Мағым де юрмала яқшы кемен қарай. Қане? Йо, яқшы. Яқшы. Беш. Ваза, раз, давай, кем сажу.